Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi video orqali sizlarga aynan talablarga ko'ra quloq shang'illashi sababi va davosi haqida gaplashamiz. Quloqdagi shovqin ilmiy tilda tinnitus deb ataladi. Bunga shang'illash, g'uvillash, shitirlash, g'izillashlar ham kiradi. Bu holat tinch, ortiqcha shovqinlar yo'q paytda kuzatiladi. Ko'pincha quloqdagi shovqin eshitish qobiliyatini pasayishi alomati hisoblanadi. Agar shovqinga og'riq va quloq qizarishi qo'shilgan bo'lsa, hamda shovqin juda ichkaridan kelayotganini sezsangiz, bu oltin gugurt tiqilmasi sabablidir. Ba'zan shovqin sababchisi quloq pardasini qattiq tovush yoki qattiq kavlash tozalash natijasida shikastlangani yoki yallig'langanligi ham bo'lishi mumkin. Shang'illash va g'ala-g'ovur ovozlar baland musiqani tinglashni yoqtiruvchi va o'ta shovqinli sharoitda ishlovchilarda ko'proq kuzatiladi. Quloq shovqinini kasallik bilan bog'liq tomonlari ham bor. Quloq shang'illashini keltirib chiqaruvchi kasalliklar. Birinchisi bu migren, ya'ni bosh og'rig'i, vaqti bilan tutadigan qattiq bosh og'rig'i. Odatda boshning chap yoki o'ng tomoni qattiq og'rib, o'sha tomon quloqda g'alati tovushlar eshittira boshlaydi. Ikkinchisi bu yurak tomir kasalliklarida quloq tizimidagi shovqin yurak yurishi kabi dukkullash tovushida bo'ladi. Uchinchi sababi bu bo'yin osteoxondrozida ham quloqda dukkullash eshitiladi. To'rtinchisi bu kamdan kam hollarda bu shovqinlar nevrinoma, ya'ni eshitish nervida o'sma kasalligi alomati bo'lishi mumkin. Sababini aniqlash uchun birinchi navbatda lor shifokoriga murojaat qilish kerak. U eshitish yo'lini tekshiradi. Tiqilma yoki boshqa biron bir narsa bor yoki yo'qligini aniqlaydi. Bundan tashqari audiometriya, ya'ni eshitishni sezuvchanlik darajasini qo'shimcha tekshiruvlardan ham o'tkazadi. Agar quloqdagi shovqin boshqa sabablar tufayli yuzaga kelgan bo'lsa, shifokor aynan shu yo'nalishdagi mutaxassis kardiolog yoki nevropatolog huzuriga jo'natadi. Quloq shang'illashini davolash. Quloq shang'illashiga qarshi dori haligacha mavjud emas, lekin amaliyotda quloq shovqinini davolash uchun konservativ usullar ishlatiladi. Bulardan medikamentoz terapiya, fizioterapiya, refleksoterapiya, eshitish protezlari, girudoterapiya, psixoterapevtik mashg'ulotlar, masalan, kognitiv xulqiy terapiya. Avvalambor quloq shang'illashini sababini aniqlashga yordam beradigan tadqiqotlarni o'tkazish kerak. Agar sababi topilsa, unda tinnitusni davolash asosiy kasalliklarni davolashga qaratiladi. Afsuski, ko'p hollarda xastalikning sabablari aniqlanmaydi. Bunday hollarda shifokor quyidagi usullarga murojaat qilib sizni ko'rikdan o'tkazadi. Asoratlar: agar qulog'ingizdagi shovqinlar tez paydo bo'layotgan bo'lsa-yu, o'z vaqtida tekshirtirib davolamasangiz, quyidagi asoratlarga olib kelishi mumkin. Tiniqib uxlashga xalal bersa, ishdan chalg'itsa, faolligingizni susaytirsa, xavotir va stressni keltirib chiqarsa, ba'zan depressiyaga ham olib keladi. Bu quloq saratoni kabi og'ir kasallik bo'lishi mumkin. Shu sabab eshitish va quloq bilan bog'liq noxushliklarni sezishingiz bilan darhol shifokorga murojaat qiling. Muolaja o'tkazishdan bosh tortish natijasida miyani eshitishga javobgar beruvchi qismi shikastlanishi va eshitish qobiliyatini butunlay yo'qotish mumkin. Agar sizda quyidagi holatlar bo'ladigan bo'lsa, shifokorga albatta murojaat qiling. Quloqda hech qanday sababsiz shovqin paydo bo'lib kuchayib borsa,
uxlashingiz va diqqatingizni jamlashingizga xalaqit berayotgan bo'lsa, shovqin bilan birga doimiy bosh og'rig'i, yurak sohasida sanchiq va og'riqlar kuzatilsa, eshitish qobiliyati susaysa, bosh aylanib, ko'z oldi qorong'ilashsa, ko'ngil aynishi paydo bo'lsa, mana shu holatlarda albatta shifokor ko'rigidan o'tishingiz kerak. Biz oddiygina e'tibor bermaydigan quloq shovqini ma'lum bir xastaliklarni sababchisi bo'lishi mumkin yoki aynan quloq shovqinini o'zi ham quloq bilan bog'liq muammolar sababli shunaqa bezovtaliklarga olib kelar ekan. Demak azizlar, albatta shifokor ko'rigidan o'ting. Sizda shu muammo bo'layotgan bo'lsa, kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshi. Azizlar, hayotda nima bo'lgan taqdirda ham tabassum qilishni unutmang. Zeroki tabassum bu bizning eng yaxshi qurolimiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi video orqali sizlarga aynan talablarga ko'ra quloq shang'illashi sababi va davosi haqida gaplashamiz. Quloqdagi shovqin ilmiy tilda tinnitus deb ataladi. Bunga shang'illash, g'uvillash, shitirlash, vizillashlar ham kiradi. Bu holat tinch, ortiqcha shovqinlar yo'q paytda kuzatiladi. Ko'pincha quloqdagi shovqin eshitish qobiliyatini pasayishi alomati hisoblanadi. Agar shovqinga og'riq va quloq qizarishi qo'shilgan bo'lsa, hamda shovqin juda ichkaridan kelayotganini sezsangiz, bu oltin gugurt tiqilmasi sabablidir. Ba'zan shovqin sababchisi quloq pardasini qattiq tovush yoki qattiq kavlash tozalash natijasida shikastlangani yoki yallig'langanligi ham bo'lishi mumkin. Shang'illash va g'ala-g'ovur ovozlar baland musiqani tinglashni yoqtiruvchi va o'ta shovqinli sharoitda ishlovchilarda ko'proq kuzatiladi. Quloq shovqinini kasallik bilan bog'liq tomonlari ham bor. Quloq shang'illashini keltirib chiqaruvchi kasalliklar. Birinchisi bu migren, ya'ni bosh og'rig'i, vaqti bilan tutadigan qattiq bosh og'rig'i.
Odatda boshning chap yoki o'ng tomoni qattiq og'rib, o'sha tomon quloqda g'alati tovushlar eshittira boshlaydi. Ikkinchisi bu yurak tomir kasalliklarida quloq tizimidagi shovqin yurak yurishi kabi dukkullash tovushida bo'ladi. Uchinchi sababi bu bo'yin osteoxondrozida ham quloqda dukkullash eshitiladi. To'rtinchisi bu kamdan kam hollarda bu shovqinlar nevrinoma, ya'ni eshitish nervida o'sma kasalligi alomati bo'lishi mumkin. Sababini aniqlash uchun birinchi navbatda lor shifokorga murojaat qilish kerak. U eshitish yo'lini tekshiradi, tiqilma yoki boshqa biron bir narsa bor yoki yo'qligini aniqlaydi. Bundan tashqari, audiometriya, ya'ni eshitishni sezuvchanlik darajasini qo'shimcha tekshiruvlardan ham o'tkazadi. Agar quloqdagi shovqin boshqa sabablar tufayli yuzaga kelgan bo'lsa, shifokor aynan shu yo'nalishdagi mutaxassis, kardiolog yoki nevropatolog huzuriga jo'natadi. Quloq shang'illashini davolash. Quloq shang'illashiga qarshi dori haligacha mavjud emas, lekin amaliyotda quloq shovqinini davolash uchun konservativ usullar ishlatiladi. Bulardan medikamentoz terapiya, fizioterapiya, refleksoterapiya, eshitish protezlari, girudoterapiya, psixoterapevtik mashg'ulotlar, masalan, kognitiv xulqiy terapiya. Avvalambor quloq shang'illashining sababini aniqlashga yordam beradigan tadqiqotlarni o'tkazish kerak. Agar sababi topilsa, unda tinnitusni davolash asosiy kasalliklarni davolashga qaratiladi. Afsuski, ko'p hollarda xastalikning sabablari aniqlanmaydi. Bunday hollarda shifokor quyidagi usullarga murojaat qilib sizni ko'rikdan o'tkazadi. Asoratlar: agar qulog'ingizdagi shovqinlar tez-tez paydo bo'layotgan bo'lsa-yu, o'z vaqtida tekshirtirib davolamasangiz, quyidagi asoratlarga olib kelishi mumkin. Tiniqib uxlashga xalal bersa, ishdan chalg'itsa, faolligingizni susaytirsa, xavotir va stressni keltirib chiqarsa, ba'zan depressiyaga ham olib keladi. Bu quloq saratoni kabi og'ir kasallik bo'lishi mumkin. Shu sabab eshitish va quloq bilan bog'liq noxushliklarni sezishingiz bilan darhol shifokorga murojaat qiling. Muolaja o'tkazishdan bosh tortish natijasida miyani eshitishga javobgar beruvchi qismi shikastlanishi va eshitish qobiliyatini butunlay yo'qotish mumkin. Agar sizda quyidagi holatlar bo'ladigan bo'lsa, shifokorga albatta murojaat qiling. Quloqda hech qanday sababsiz shovqin paydo bo'lib kuchayib borsa, uxlashingiz va diqqatingizni jamlashingizga xalaqit berayotgan bo'lsa, shovqin bilan birga doimiy bosh og'rig'i, yurak sohasida sanchiq va og'riqlar kuzatilsa, eshitish qobiliyati susaysa, bosh aylanib, ko'z oldi qorong'ilashsa, ko'ngil aynishi paydo bo'lsa, mana shu holatlarda albatta shifokor ko'rigidan o'tishingiz kerak. Biz oddiygina e'tibor bermaydigan quloq shovqini ma'lum bir xastaliklarni sababchisi bo'lishi mumkin yoki aynan quloq shovqinini o'zi ham quloq bilan bog'liq muammolar sababli shunaqa bezovtaliklarga olib kelar ekan. Demak, azizlar, albatta shifokor ko'rigidan o'ting. Sizda shu muammo bo'layotgan bo'lsa, kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshi.